Ishga marhamat mono markazi. Aholida maqsad va pozitsiyani shakllantirish. Shu orqali ularning ijtimoiy faolligini oshirish. Ishsiz fuqarolarni zamonaviy kasb-hunar va tadbirkorlikka o'qitish. Shu asosda ularni doimiy daromad keltiradigan mehnat va tadbirkorlik faoliyatiga jalb qilish orqali bandligini ta'minlash. O'ylaymizki, davlatimiz tomonidan tashkil etilgan mono markazlar orqali mana shu vazifalarni a'lo darajada bajarish mumkin. Siz mono markazlar haqida eshitganmisiz? Mono markaz o'zi nima? Biz aholini ustoz-shogird uslubida kasb-hunarga o'qitamiz. Sizda o'qish imkoniyati bo'lmasa, ammo o'z kasbingizning ustasi bo'lsangiz, malaka baholash markazi tomonidan imtihon orqali malaka pasportini olishingiz yoki o'z toifangizni oshirishingiz mumkin. Agar siz chet elda ishlamoqchi bo'lsangiz, buning ham iloji bor. Mono markazda migratsiya bo'limi mavjud. Biz bu bo'limda kasbingiz bo'yicha o'qitamiz va chet davlatlarga ishga yuboramiz. Keling, mono markazdagi yo'nalishlar haqida batafsilroq bilib olamiz. Bizdagi texnik sohalar bilan tanishing. Kran operatori. Bu sohada material shunoslik, gidravlik tizimlar, avtokran, ko'priksimon va minora kranlarida ishlash o'rgatiladi. Avtoservis xizmat ko'rsatish. Bu sohada ichki yonuv dvigateli va unga texnik xizmat ko'rsatish, avtomobil kuzov ishlari, avtomobil elektr va elektron jihozlari hamda ularga texnik xizmat ko'rsatish, avtomobil va dvigatellarni diagnostika qilish va ularning ekspluatatsiyasi o'rgatiladi. Elektrik. Bu yo'nalishda elektrotexnika va elektronika asoslari, elektr o'lchash, elektr dvigatellar va transformatorlar, elektromontaj ishlari, elektr jihozlari va avtomatik vositalarga texnik xizmat ko'rsatish kabi ko'nikmalarni o'zlashtirishingiz mumkin. Santexnik. Bu soha esa texnik chizmachilik, oqava suv tarmoqlari va qurilmalari, gaz suv ta'minoti va tizimlari, gidroqurilma asoslari va nasoslari, chilangarlik ishi kabi ko'nikmalarni sizga o'rgatadi. Payvandchi. Bu sohada texnik chizmachilik, payvandlash asoslari, qo'l elektr yoyli payvandlash, gaz payvandlash, avtomat va yarim avtomat payvandlash, argon payvandlash o'rgatiladi. Ana endi xizmat ko'rsatish sohalari bilan tanishing. Oshpazlik. Soha orqali taom tayyorlashdagi texnologik jarayonlar, mahsulotlarga kulinar ishlov berish, o'zbek va dunyo xalqlari milliy taomlarini tayyorlashni o'rganasiz. Qandolatchi. Don mahsulotlari jele va kremdan tayyorlanadigan shirinliklarni tayyorlashda dekor va bezaklarni o'rganishni istasangiz, bu soha aynan siz uchun. Ayollar sartaroshi. Bu sohada ayol mijozlarga xizmat ko'rsatish, kasbiy etika va estetika, sartaroshlik bo'yicha standart xizmatlarni taqdim etish, sochni turmaklash, parvarish qilish va bo'yash kabi ko'nikmalarni hosil qilasiz. Erkaklar sartaroshi. Bu sohada esa aynan erkak mijozlarga xizmat ko'rsatish, kasbiy etika va estetika, sartaroshlik bo'yicha standart xizmatlarni taqdim etish, sochni turmaklash, parvarish qilish va bo'yash bo'yicha bilimlar olasiz. Tikuvchi. Bu yo'nalishda siz moda industriyasi bilan tanishasiz. Loyihalashtirish va modellashtirishni hamda tikuv buyumlarini tayyorlashni o'rganasiz. Kosmetolog. Bu soha kosmetolog estetist bo'lishni, peeling, yuz uqalash mashqlarini o'rganishni istaganlar uchun. Bolalar enegasi. Bu soha orqali bola shaxsining rivojlanishi, bolalar parvarishining yangi usullari, bola rivojlanishiga ta'sir qiluvchi omillar va metodikalar, bola tafakkurini rivojlantirish, ulardagi psixik taraqqiyotning yosh bosqichlari va o'ziga xos xususiyatlari kabi ko'nikmalarni o'rganasiz. Bizda IT sohasi bo'yicha ham bir nechta yo'nalishlar mavjud. Byudjet tashkilotlarida buxgalter. Bu yo'nalishda nomoliyaviy va moliyaviy aktivlar, debitor va kreditorlar hamda moliyaviy natijalarga oid hisoblar, moliyaviy hisobotlar o'rgatiladi. Kompyuter dizayn dasturchisi. Agar kompyuter grafikasi, zamonaviy dizayn uslublari, reklama dizayni, binolar interyeri va eksteriyerini loyihalashtirish, modellashtirish, vizualizatsiya texnologiyalari, AutoCAD, avtomatlashtirilgan dizayn tizimlari kabi ko'nikmalarni o'zlashtirishni istasangiz, bu yo'nalish siz uchun. Kompyuter savodxonligi. Bu kursda kompyuterning asosiy va qo'shimcha qurilmalari, kompyuterni sozlash, Microsoft Word, Excel, PowerPoint hamda Paint dasturlarida ishlash, axborotlarni qidirish, elektron pochta ochish va undan foydalanish o'rgatiladi. Web dasturchi.
bu sohada en muhim ve zaruri dasturlash texnologiyalari o'rgatiladi. Shuningdek, Mono Markaz qoshida ingliz tili, rus tili, koreys tili, yapon tili kurslari ham faoliyat yuritmoqda. Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumanida joylashgan Mono Markaz yangi zamonaviy jihozlar bilan ta'minlangan. Bu yerda sizga barcha yo'nalishlar bo'yicha eng malakali mutaxassislar va muhandis ustalar dars beradi. Eng muhimi, darslarning asosiy qismi amaliy tarzda olib boriladi. Kursni tamomlaganingizdan so'ng sizga davlat namunasidagi sertifikat topshiriladi. Kasb-hunar egallashni va o'z imkoniyatlaringizni shakllantirishni istasangiz, kundalik hayotingizga befarq bo'lmasangiz, eshiklarimiz siz uchun ochiq. Biz siz bilan hamkorlik qilishdan xursand bo'lamiz.